Salam hammaga do'stlar. Bugungi videoda men Islom Chiguz. Bugun men mod Minecraft'da arjalarim bor. Hammasi o'sha. Men o'sha moddaman yana. Endi men bu arjalar bilan ana bunaqa zombilarni kuzatib yuramiz, otib, o'ldirib, yo'q qilib, ko'tidan darcha ochib, miyasidan ham ochib. Xo'p, endi boshlaymiz. Endi nima qilishimiz kerak? Birinchi navbatda arralarimizni avvalab. Arramiz turibdi. Nima men bu yerga soldik hammasini va kiyimlarimizni olamiz. Mana kiyamiz, yana kiyamiz. Mana ham. Ani bo'ldi, endi zombilar qayerda bor ekan kuzatamiz. O'rgimchakni yo'q qilishimiz kerak. Mana skelet zombi. Yo'q, qayerda mana? Mana otib yo'q qildik. Endi biz mana buni yo'q qilishimiz kerak. O'g'imiz ham qolmadi. O'qlab kelish kerak uyga borib. O'q olib chiqishimiz kerak edi. Zombi apokalipsi bu. Qarshi bombani ham olib qo'yaveraylik. Bizga zarur qolar. O'q qayerda? Mana endi o'qqa qanaqa qilib o'qlaymiz? Mana buni solish kerak. Yo'q, qanaqa qilib o'qlaymiz, do'stlar? Do'stlar biladiganlar Minecraftga endi men o'sha YouTube'dan izlab ko'raman. Mana. Yo'q, qoch. Qanday o'yinni bilasizmi? Men o'shada o'ynayotganda emas. O'zimni tutib qolsam. Avem yoqadi menga ko'pchilik. Xo'p. Endi hech qanaqa zombi qolmadi. Zombi apokalipsi bo'layotgan edi-yu. Men bu yoqda bo'ladi. Ko'pchilik men bu yoqda. Ana. Mana. Otib yo'q qildik. Qatdan tegib qoldingmi? Mani o'qim qolmadi. Mani o'qim qolmadi. O'g'im qolmadi degan. Misolda ana bo'ldi. Endi solib qo'yib sel uxlab olamiz. Hammasini solib qo'yamiz. Dinamitlarni bo'ldi. Endi uxlaymiz.